Assalomu alaykum YouTube a'zolari va kanalimiz a'zolari. Hammaga yaxshi kayfiyat, yaxshi kun davomida yaxshi kayfiyat tilagan holda efirlarimizni boshladik mana. Ishdan tashqari ertalab dam kunlari parrandachilik bilan ham hozir ozroq shug'ullanib turamiz. Kayfiyatni ko'taradi deb ertalab ozroq sizlardan bitta like, bitta kommentariya bosib qo'yishlarini so'raymiz. Hammaga birday omad. Kun davomida yaxshi kayfiyat tilab qolamiz.